Assalomu alaykum. Hozirgi darsimizda yana masalalar bilan ishlaydigan ba'zi bir operatsiyalarni ko'rib chiqamiz. Massivimiz bo'lsin. Massivimizni ichidan bitta ham raqamni qidirib, o'sha raqam massivda nechinchi indeksda turganini aytib beradigan dasturga ko'rinib ko'rib ko'raylik. Massivimiz bo'lsin. Massivimizni 2 3 1 0 5, 4, 6, 8, 7, 9, 0 önce rakamlar bulan inisializasyon kaldı. İnisializasyon kubu yanımızdan ki gen endi 2'de özgürlükçü açıyalık. Birinci indeks, bana kadarıyla ediyor indeks. Minus 1 getten yoktursun boşlanışıda. Minus 1 indeksi yok aslında yok. Topilmasa minus 1ligicha qolaveradi. Endi undan keyin qidiruv raqami. Qaysi raqamni qidiramiz? Shu o'zgaruvchiga yozamiz. Shuncha aytaylik, foydalanuvchi 9 yoki 8 da qidirmoqchi ekan. Endi 8 ni topib, nechinchi indeksda turganini aytib berishimiz kerak biz. Uning uchun sikl ochamiz yana. I beraber 0'dan başlayıp I massivni uzunligidan kichkina bo'lib turgan vaqti I'nin qiymatini 1'dan oshirib borib siklda davom ettirgan. Sikl ichida shart tekshirib ko'r. Agar massivda I'nchi elementining qiymati biz qidirayotgan raqamga teng bo'lib qolsa, u holda indeksda İ'ye tenginap koy. Ana. Endi ekranga yozib chiqarib berishimiz kerak. System out printlana yoki bo'lmasa printf dan foydalansak ham bo'ladi. Siz qidirgan raqam massivning siz qadargan raqam demasdan shu yerda shu siz qadargan raqamni maydonga qo'yib olamiz. Massivning shuncha elementida joylashgan. Endi qisqa format sal chiroyliroq chiqsa kerak. Qancha qidiruv raqamini qo'yamiz. Undan keyin indeksni qo'yamiz. Shu bilan dastur oxiriga yetdi. Ishlatib ko'rishimiz mumkin. 8 massivning 7-chi elementida joylashgan. Agar biz mana shu qidiruv raqamini 3 beradigan bo'lsak, 0-chi elementida joylashgan deb chiqarib berish kerak. Mana 3 massivning 0-chi elementida joylashgan deyapti. Kodda yana boshqa bir qator tushuntirib chiqay. Birinchi massiv e'lon qilib, uni biroqla quyidagi qiymatlarga inisializatsiya qildik. Undan keyin ikkita o'zgaruvchi ochdik. Birinchisi indeks uchun ishlatamiz, ikkinchisi qidiruv raqami uchun ishlatamiz. Qidiruv raqamini aytaylik foydalanuvchi 3 degan raqamni massiv ichidan qidirmoqchi. Nechinchi indeksda joylashganini hozir bilmaydi, shuni bilib olmoqchi. Endi bilib olish uchun sikl ochdik. Sikl ochib turib, 0 dan boshlab massivni uzunligidan kichkina bo'lgan vaqtda sikl davom ettiryapti. 1 dan qo'shib ketyapti siklda. I'ni qiymatini 1 dan orttirib ketyapti. Endi shart tekshiryapti. Agar massiv i takrorlanaveradi-yu. Massivni i-inchi elementi qidiruv raqamiga teng bo'lib qolsa, indeksni i-ga tenglab qo'ygan dedik. Eng asosiy ish mana shu yerda bajarildi. Agar massivni i-inchi elementi birinchi elementni ham tekshirib ko'radi, ikkinchi elementni ham, uchinchi elementni har bittasini bittadan tekshirib chiqayotgan vaqtda, mabodo bitta hamtasi qidiruv raqamiga teng bo'lib qolsa,
biz qidirayotgan raqamga teng yo'q bo'lsa, shuningchi elementi, tekshirayotgan elementining qiymati biz tekshirayotgan raqamning qiymatiga teng bo'lib qolsa, qidiruv raqamining qiymatiga. Bu holda indeks degan o'zgaruvchimiz bor edi. Mana indeks degan o'zgaruvchimizning qiymatini i ga, ya'ni davom etib kelayotgan siklda joriy qiymatiga tenglab qo'ygan, joriy qadamiga tenglab qo'ygan deyapmiz. Tenglab qo'yganimizdan keyin endi D massivining umumiy massivining shuncha elementida joylashgan deb ekranga chiqarib, qo'yaman. 3 qidiruvli 3 massivining 0-chi elementida joylashgan deyapti. Agar biz misol uchun 13 ni qidirsak, 13 topolmaydi. 13 massivining -1-chi elementida joylashgan, -1-chi elementi yo'q. Shuning uchun 13 massivning ichida yo'q ekan degan xulosaga kelishimiz mumkin. Bugun o'rganmoqchi bo'lgan narsamiz faqatgina shunday iborat xolos. Shu bilan keyingi darsimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar.